Assalomu alaykum azizlar, siz ATHUS kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsimizda razrishina haqida gaplashamiz. Undan oldin kanalimizga obuna bo'ling, podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Bo'lsamiz boshlaymiz. Keling, bitta yangi fayl yaratamiz. E'tiborimizni bu yerga qaratamiz, ya'ni razrishina degan joyga. Yondagi o'lchov birligi hisoblanadi, ya'ni bir duyumimiz 2,5 santimetrga 2,5 santimetr bo'lgan kvadrat joyni egallaydi. Ya'ni bir duyumimizga nechta piksel borligini kiritayapti. Hozir bu yerda bir duyumda 40 ta piksel borligini biz ko'rib turibmiz. Agar ushbu razmerli bitta fayl yaratalik. Keling. Okay. Endi do'stlar, pikselimiz sal yuqori bir baland mana yaratamiz. Ya'ni keling, razrishinani sonini ko'paytiramiz. Ya'ni bir duyumda 200 piksel kiritamiz. Ya'ni bo'yina bir duyumda 40 ta piksel kiritdik. Endi bir duyumimizda 200 ta piksel kiritamiz. Mana do'stlar, birinchisi 40 talik, ikkinchisi esa 200 talik. Keling, endi bir rasm ochamiz. Endi ushbu rasmimizni yaratgan fayllarimiz ustiga tashlaymiz. Kichraytiramiz ozgina. Keyingisi birinchi 40 talik piksel bo'lamiz. Ya'ni razrishini anchagina past bo'lgan faylimizga yaqinroq qilamiz. Endi rasm sifatini solishtiramiz. Buning uchun ushbu oynani adelni qilib olamiz, kichikroq qilib. Endi ushbu oynamizni ham adelni qilib olamiz. Ya'ni ikkinchi oynamizda bir duyumda ko'rib turganimizdek 200 piksel joylashgan. Birinchi rasmimizda esa bu yerda bir duyumda 40 ta piksel joylashgan. Agar rasmni yaqinroq qilib ko'radigan bo'lsak, mana do'stlar, sifatni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu rasmimiz razrishinasi 40 bo'lgan, ya'ni bir duyumda 40 piksel joylashgan rasm. Bunisi esa boya ko'rib o'tganimizdek 200 ta kiritganimiz. Endi o'zingiz baho berasiz. Bu degani fayl yaratayotgan paytda mana shu piksel duyum, ya'ni razrishinaga alohida e'tiboringizni qaratishingizni so'rayman. Ya'ni tiniq rasmni olib, razrishinasi past bo'lgan fayl yaratib, bitta JPEG formatdagi rasmni saqlanib qiladigan bo'lsangiz, o'sha rasm anchagina sifatini yo'qotishi mumkin. Shuning uchun razrishinaga alohida e'tibor beramiz. Bu darsligimiz, shu razrishina haqidagi darsimiz shulardek iborat edi. Ozgina bo'lsa ham farqiga bordingiz degan umiddaman. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.